Şariyette odamlarga kırgızmayız degen odam kanaka tarazıdan urgan odam boladı bu. Bu kanaka hangi rahmatli odamlardan mahrum kigen boladı. Yoshlarga o'qitishni qo'ymasa, hattoki eng rahmat joyi bo'lgan masjidga kelmasin bular deb turib, masjid eshiklariga qo'riqchilar qo'yib qo'yilsa, kelmasin bega, kirgizmasin, kirgizma kesadi. Ushla qaytar, chaqir ota-onasini. Kim buni miyasini zaharladi? Uni chaqir bu yoqqa. Bu nima degan gap? Masjid nima degani bu? Masjid shuncha qo'rqinchli joymi? Yosh bolalar masjidga borsa shunchalik aynib ketadimi? U masjidda o'tirgan odam o'zlari qo'ygan odam emasmi u? Tarbiyalamaydimi yoshlar shunchalik fohishalik bo'lib ketyapti, shunchalik bachchavozlik urchib ketyapti. Bu narsani tarbiyalash qiziqtirmaydimi odamlarni? Allohul musta'an, ya'ni inson o'zini foydasini bilmagandan keyin mana shunday bo'lar ekan. Shariat desangiz bo'ldi, yo'q qabul qilmaydigan bo'ldi. Yo'q, sen berga kelma, bizni ichimizga aralashma. Nafaqat biz ishlaydigan joyda ishlama emas, biz yashab turgan joyda yashama. Uzoqlarga ketganingdan keyin ham bizga ta'siring o'tmasin. Ovozingni o'chir, yo'qol, ket deydigan holatga keldi odamlar. Nima uchun? Shariat deyapti bu. Bu ham o'shalardan, boyakilardan bu ham deb turib, o'zi biladi ishoralardan bir-biriga, boyakilardan o'tgani ma'lum nima demoqchi. Ya'ni sunnatga amal qilaman degan soqol qo'yganlardan ekan bu ham degani. Holatimiz mana shu holat kelib qoldi. Ya'ni o'sha odam o'lsa kafanlab yana masjidga olib keladi. Janozasini o'qidib. Ertaga Allohni oldiga boradi hammasi. Odamlarni eng katta qo'rqitgan narsa shariat bo'lib qoldi hozirgi kunda. Va din dushmanlari bu narsaga juda ham uzoq vaqtlar kurashdi shariatni odamlarga yomon ko'rsatish uchun. Nima bo'lsa ham shariatni qabul qilmaslik uchun. Buni har tomondan buzdi. Shariatni yomon ko'rsatish, shariatda turgan avvalambor yollanma bo'lgan sotqin odamlarni shariatga peshvo qilib olib kelib ular atay shariatni buzish uchun maxsus olib kelindi. Haromxo'r odamlar, haromdan bo'lgan odamlar, ular o'sha yoshligidan o'zi haromdan bo'lgan odamlar diniy libos kiyib turib, qancha yillar musulmonlarni boshida turib odamlarni dinini buzdi. Noto'g'ri fatvolar berib, noto'g'ri narsalarni odamlarga joriy qilib, xuddiki haligi bo'lis nasoro dinini o'zini shaklini xuddi dindor qilib kirib qanchalik buzgan bo'lsa, musulmonlarni ichida ham xuddi shunday buzg'unchilar bo'ldi. Abdulloh ibn Saba deganga o'xshagan yahudiylar. Musulmon shaklida kirdi o'zi musulmonlar ichiga. O'zini nihoyatda musulmonlarga rahimdil qilib ko'rsatdi. Musulmonlarning g'amini yeydigan bir rahnamo qilib ko'rsatdi. Keyin vaqtlar o'tishi bilan qancha buzg'unchiliklarni qildi. Undan keyin shaxsiyatlar chiqdi. Bular katta o'qish dargohlari ochib odamlarga o'qitayotgan narsasi shariatdan odamlarni ogohlantirish. Nima bo'lsa ham odamlar shu shariatga amal qilib qo'ymasin. Qur'onga amal qilib qo'ymasin. Xo'p, nima bo'ladi Qur'onga amal qilsa? O'zlari ham bilmaydi nima bo'lishini. Ular shahvatlarga ergashgan odamlar, aroq ichkisi keladi, zino qilgisi keladi. Agar ular mard bo'lib to'g'risini aytsa, biz mana shu shahvatlarimizni qilishimiz kerak. Bo'lmasa biz bu turishni yasholmaymiz biz deb aytsin ochig'ini. Yo'q, unday deb aytmaydi. Qaytankiga bu yoqdagi shariat degan odamlarni ularni buzg'unchi tinchligimizga rahnama soladigan buzg'unchilar bular deb ko'rsatadigan odamlar. Mana shu narsani odamlarga tushuntiradi, bunga avom odamlar bu narsaga aldanadi. Shariatchalik Allohning rahmati bo'ladimi? Bitta harbdan dars bergan odamni qamalga qamalsa, unga shafoatchi topilmay qoldi. Aralashayotgan odam nima qilgan? Ha, unga qo'ydi. Odam o'ldirgan bo'lsa mayli edi. Nasha bilan tushgan bo'lsa mayli edi. Lekin mana odamga men aralasha olmayman. Nima qildi bu odam? Ha, bu kimgadir muallim sonidan yo harf o'rgatib dars bergan ekan. Hamma odam shuni guvohi bo'lmadimi shunday bo'lganligini? Shunchalik bo'ladimi? Inson shariatdan qo'rqish shunchalik nafratlanish bo'ladimi? O'sha odamlarda bir oxiratdan umidi yo'qmi? Ertaga Allohning oldiga borganda men nima deyman deb o'ylamaydimi shu odamlar? Insonlar ba'zan bir toifa odamlarni yo shaxslarni yoki bir davlatlarni Robbul alaminga o'xshatib yuboradi ba'zan. Bor qiluvchi ham, yo'q qiluvchi ham o'shalar qo'lida bitta kinobga bor, bir bossa ketding, hammamiz yo'q deydi. Bir qavm kelib turib, "Ey Muhammad, bu yoqqa chiq. Sen bilan biz bahslashmoqchimiz. Biz birovni maqtasak ko'klarga ko'tarib yuboramiz. Agar biz yomonlasak, uni sharmanda qilib tashlaymiz. Chiq bu yoqqa" deb kelganda
Rasululloh chiqib keldilarda, bu Robbul alaminku, bu bunday qiladigan sizlar emas dedilar. Bir xil odamlarda shunaqangi xulqni ko'rasizki, men shunaqangi bir nimam borki, menda bir qobiliyatni borki, menda shu har qanday odam bilan talashganimda bir tillik qilib tashlayman uni. Agar maqtasam, uni butun hurmatini oshirib yuboraman. Agar yomonlasam, uni 20 dan bitta qilib tashlayman deb o'ziga baho berayotgan odamlar bor. Bu narsa o'zini Allohga o'xshatish bo'ladi. Haligi ikkita sababdi, ikkinchisi bu. Qaysi shirkni qarasangiz, sababi nima bo'ladi? Mana shu ikkitasidan bittasi bo'ladi. Yoki qandaydir toifani, yoki shaxsni, toifani, yo bir davlatlarni Robbul alaminni o'rniga chiqarib qo'yish bo'ladi. Bor qiluvchi ham, yo'q qiluvchi ham o'shalarni rozi qilsang, sen yaxshi yurasan. Hamma narsa shularning qo'lida. Xuddiki bir davlatlar qazo va qadarni yozib qo'yganday odamlar narsa o'ylab chiqadi. 20 dollarlik dollarni minday buklasa bir qancha qandaydir bir tarix chiqar ekan. 50 yildan keyin yana nimalar bo'lishi mana shu 1 dollarlikda bor ekan. Shunchalik ekan. Ha, deb bir-biriga shunchalik bu Robbul alamin taqdirni bituvchi. Ular o'zlari u massom bo'ladimi, balobatar bo'ladimi, o'zi nimasini bilmaydi, o'zi hojatini o'zi zo'ra qilayotgan odamlar ular. Inson insonga ojiz bo'lgan insonga Allohga beriladigan bahoni berib qo'yishi shirk bo'ladi bu. Buni esdan chiqarmaslik kerak inson. Sakrasangiz qancha balandlikka sakraysiz? Sakrab uchib ketingchi osmonga. Bir qarish sakraysiz, yana g'urishib joyingizga tushasiz. O'sha tushishda grijib qolib qolishingiz mumkin. Qattiqroq bir noto'g'ri sakrab olsangiz agar. Sakramang, mana shu turishda yuravering deyiladi. Inson o'zi shu o'zi. Agar ozroq qaltis harakat qilib yuborsangiz, keyin gapirib yurasiz. Bir paytda bir turaman degandim, bir minday bo'lib ketdimda, belim qiyshayib qoldi deb. Bo'lgan buldirg'imiz shu ekan bizda o'zi. Quvvatimiz mana shu ekan. Insonning holati o'ziga xos bo'lgan holat. Insonning holati, masalan, bitta insonda masalan eshakday kuchi yo'q masalan. Oddiy bir mushuk yoki kuchuklarga quvib yetolmaydi inson. Yoki birta pashshaday uchsa ucholmasa, baqaday suvda suzolmasa inson shunchalik ham ojiz bo'ladimi? Bitta kichiklarga qo'yonni ushlab kelsa, qo'yib yorsin katta go'dali odamga. Bo'lari bo'ladi agar shu qo'yonni ushlaysan, sen qanday bo'lsang ham senga. To'g'rimi? Inson mana shunday. Hamma tomondan o'ylab qarasangiz, biz bechoramiz, biz ojizmiz. Alloh subhanahu va taolo hech bir tomondan Allohga inson o'zini o'xshatishga haqqi yo'q. Qanday qilib turib bu nodon inson bir tuda nodonlarni yig'ib olib turib, o'zini Robbul alaminman deb tanishtiryapti? Men sizlarga farzand beraman, men sizlarga baraka beraman. Do'ppingni bir boshimga kiydirib olsang, senga baraka o'tib qoladi. Og'zingga tuflasam ilmli bo'lib qolasan, butun tagidan o'tsang, peslar yaxshi bo'lib ketadi va hokazo. O'ziga o'zi qanday holatga qo'yadi inson bu uyalmasdan? Nima qilish kerak endi? Odamlar tinch o'tirsin deb turib da'vat qilmaslik kerakmi? Demak, birlashish, tafriqaga ketmaslik bitta narsa ma'no atrofida bo'ladi. Allohga ibodat qilish nimasida atrofida bo'ladi. Allohning arqonini hammamiz bittada ushlash bilan bo'ladi. Ana shunda musulmonlar birlashadi. Birlashish degani bu bitta dasturxon atrofida birlashish degani emas bu. Yoki bitta konferensiya zaliga hammani bitta to'dalab, hammani bitta qo'yib, ularga bitta ma'ruza qilib berilsa bo'ldi, hamma bir orada to'dalandi degani emas bu. Qalblar bir-biriga teskarilikda davom etaveradi. Qalblarda hammasini ittifoq qildirayotgan narsa Allohning tavhidi bo'ladi. Alloh taolo o'ziga xohlagan kishini o'zi tanlab oladi. Kim hidoyatlangan bo'lsa, Alloh tanlagan odamlar o'shalar. Bunchun siz hech ham ruhan chukmang. Hech ham siz xafa bo'lmang, chunki Alloh sizni tanlab oldi. Mana Xitoyda necha milliard odam bor, Alloh ularga hidoyatni bermadi. Shular o'lib ketganida odam bular qanchalik hayotda yashab o'lib ketganiga odam bir hayratga tushasiz. Endi ichimiz achiydi desak, Robbul alamin bulardan ko'ra mehribonroq odamlarga, lekin ular shunga haqlidir. Albatta haqli u. Hindiston ahlini oling, Xitoy ahlini oling, hammasini qo'shsangiz butparastlar yeb, ichib, molday, hayvonday yashab o'tib ketib qolyapti. Lekin Alloh mana shuncha insonlar ichida sizni tanlab oldida iymon berdi. Qanday qilsam Robbim mendan rozi bo'lay ekan degan tushunchani sizga berdi. Mana bu Alloh taoloning o'zini tanlab olishi. Alloh anbiyolarni tanlab oldi dastlab.
Anbiyolarda ashablarda tanlab oldu. Ulardan keyingi va keyingi hozirgi zamondagi iymon ahli xursand bo'lsinki, Alloh tanlagan odamlar ular. Alloh o'zi tanlab oladi va yahdi ilayhi mayunib. Alloh o'ziga qaytgan odamlarni Alloh hidoyatlaydi. Demak, Allohning hidoyati Allohga qaytishga bog'layapti. Qanchalik qaytsangiz, shunchalik hidoyat chiqarasiz. Qanchalik qaytish, agar Allohga qaytish yuqori ko'tarilsa, hidoyat shunchalik yuqoriga ko'tarilaveradi.